Davlatimiz rahbari o'qituvchilarning oylik maoshi 1000 dollardan ortadi deganida ko'pchilik ishonmagan edi. Lekin bu tashabbus quruq gapligicha qolib ketmadi. Bunga lavhamiz qahramoni ham misol. Shahrixon tumanidagi 44-chi ixtisoslashgan maktabning kimyo-biologiya fani o'qituvchisi ayni paytda 20 million so'mgacha maosh olib ishlayapti. Xo'sh, qanday qilib? 2008 yil o'qituvchilik faoliyatimni boshlagan vaqtimda juda ham kam oylik olardim. Lekin o'zim ustimda to'xtovsiz ishladim. Oliy toifa oldim. Hozir ixtisoslashgan maktabda ishlaganligimiz uchun 20%lik ustamamiz bor va maktab direktor fondidan 40% ustama olaman. 2022 yil dekabr oyida milliy sertifikatga ega bo'ldim. Uning uchun 50% ustama qo'shildi. Va vazir jamg'armasining ustamasi mana 9 oy davomida 5 milliondan ortiq oylik olish bu ham juda ham katta yutuq hisoblanadi. Va o'qituvchilik faoliyati olib borayotgan olimpiada g'oliblariga to'lanadigan 100% ustamani ham olaman. Shularni hammasini qo'shsangiz, aprel oyida oyligim 20 million bo'lib chiqadi. Bir so'z bilan aytganda, mana shuncha imkoniyatlarni yaratib berayotgan o'qituvchini jamiyatdagi mavqeini oshirishga va o'qituvchini olib borayotgan mehnat faoliyatini yuqori baholayotgan davlatimizning rahbaridan juda ham minnatdorman. Nafaqat men, boshqa o'qituvchilarda ham hech qanday minnatdorlik hissini ko'rib turibman. Gap faqat yuqori maoshda emas. Bugun chin ma'noda o'qituvchilarning davri keldi. Ularga e'tibor ortdi. Turli xil yuklamalardan ozod etilib, o'z ustida ishlashi uchun imkon yaratildi. Ustozlik kasbiga bo'lgan qarash o'zgardi. Kasbga bo'lgan muhabbat nafaqat o'qituvchining oylik maoshini, balki maktabdagi ta'lim sifati hamda o'quvchilarning natijadorligini ham oshirdi. Hozirgi vaqtda yoshlarimizni yuqori bilimli, salohiyatli bo'lishiga juda ham katta ahamiyat berilyapti. Men o'zimni o'quvchilarimning orasida 1000dan ortiq oliy o'quv yurtida o'qiganlari, ayniqsa tibbiyot oliygohlarida yoki pedagogika universitetida o'qiganlari juda ham ko'p. Shularning orasida biologiya fanidan respublika olimpiadasida bir necha marta qatnashganlari va yuqori natija ko'rsatgan o'quvchilarim ham anchagina. Mahmudov Hoji Akbar degan o'quvchimni 5-sinf sinfdan boshlab o'qitdim va o'tgan yili Davlat test markazi tomonidan o'tkazilgan sinovlarda 189 ball bilan, ya'ni 100%lik natija ko'rsatib, Toshkent tibbiyot akademiyasiga o'qishga kirdi va hozirgi kunda prezident stipendiyasini olib o'qiyapti. Dars mashg'ulotlaridan keyin to'g'rak mashg'ulotini tashkil qilganman biologiya fanidan. O'quvchilarni oliy o'quv yurtlariga o'qishga kirishligi uchun birgalikda ishlaymiz. O'tgan yilgi o'zimni 11 sinf o'quvchilarimni bitirganda 26 nafar o'quvchidan 23 nafari oliy o'quv yurtiga o'qishga kirishga muvaffaq bo'ldi va ularning orasida juda ham ko'pchiligi tibbiyot instituslariga kirishdi. O'zimni farzandlarimning o'qishiga ham juda ham katta ahamiyat beraman. 3ta farzandim bor. O'g'lim kattasi 11 sinfda Andijon shahridagi prezident maktabida o'qiydi va kichkina qiz farzandim ham shu Andijon shahridagi prezident maktabining 5 sinfining o'quvchisi. O'rtanchi qizim 8 sinfda Ibn Sino maktabida o'qiydi. Ularning o'qishiga xo'jayinim bilan birgalikda juda ham katta ahamiyat beramiz. Aslida o'z farzandlarini, mahallasi, tumani, mamlakatining yoshlarini aql zakovatli qilib tarbiyalash, ortidan bilimli izdosh qoldirish o'qituvchilar uchun katta mukofot. Qahramonimiz ham shogirdlarining, farzandlarining muvaffaqiyatlaridan quvonadi. Shunchaki ishlashni o'ziga ep ko'rmaydi. Har bir darsga san'at asaridek qaraydi. 2021 yil El yurt umidi fondi stipendiyanti bo'ldim va Harvard universitetida malaka oshirish imkoniyatini qo'lga kiritdim. Lekin karantin bo'lganligi uchun Rossiyaning Gersen universitetida biologiya fanini o'qitishni zamonaviy usullarini o'rganib keldim. Bu juda ham katta men uchun maktab bo'ldi. 2021 va 2022 yilda genetika sohasida olib borgan ilmiy tadqiqotlarim respublika miqyosida ommalashtirilgan. Bundan tashqari, hozirgi vaqtda oqsil biosintezi va biologiya o'qitishni zamonaviy usullari, masofaviy ta'lim berish va boshqa bir qator ilmiy uslubiy qo'llanmalarim ham foydalanishga chiqarilgan. O'quvchilarga yuqori bilim berish bilan birgalikda olib borayotgan ilmiy ishlarimda bevosita o'quvchilarim ham qatnashadi va ular ham kichik ilmiy tadqiqotlar olib borishyapti. Hozirgi yangilanayotgan milliy o'quv dasturimiz da albatta o'quvchilarning loyihaviy ishlariga alohida e'tibor qaratilgan. Biz o'quvchilar bilan uzoq muddatli va qisqa muddatli loyiha ishlarini olib boryapmiz. Va bu o'quvchilarni biologiya faniga bo'lgan qiziqishlarini ortishiga, ularni dunyo tan olgan mutaxassis sifatida yuzaga chiqishiga yordam beryapti. O'quvchilarimning orasida ilmiy ish qilayotgan o'quvchilar juda ham ko'p. Mana shularning hammasi bizni
biologiya fani o'qituvchilarini O'zbekistonni kelajagiga qo'shayotgan hissamiz deb hisoblayman. Umrimning hech bir soniyasi besamar ketmayotgani meni quvontiradi deydi qahramonimiz. Mehnatlari bugun ham, ertaga esa bugundan ham ko'proq samara berishiga ishonadi. Biz esa hatto chekka hududlarda mana shunday e'tibor natijasida qadri yuksalayotgan ustozlar, kelajak maqsadlari sari yo'lni faqat bilim deb biladigan yoshlar safi ko'pligidan quvondik.